Xotinjon, chiq, sanga yangi ko'ylak olib keldim. Qalay, yarashibdimi? Ha, zo'r bo'ldi, yechib qo'y, to'ylar kiyasan buni yaltiroqda. Xo'p, rahmat. Aytsam ishonmaysan, tushimga go'sht kiribdi. Tushga nimalar kirmaydi deysiz? Oshdan oling. Go'shidan oling. Ya go'sht yemayman, o'zing o'nab ochaylik, ha? O, gazlik ekan-ku bu. Hayotim, mana shu oshxonani eshigini yangilashimiz kerak. Bunga eshik. Ana qalay? Voy, buncha zo'r. Mana eshigi dastak bu yoqqa mana. Haytek eshikmi? Shu kreditlardan qutulsak bitta supurgi olamiz-da uyga. Yo'q, bu ham yaxshi o'zi. U originalda, u germanskiy. Hayotim, tug'ilgan kuningizga sovg'a olib keldim. Qanaqa sovg'a? Krossovka. Piti. Salamandra 45. Yoqdimi? Rahmat. Yig'lashim keladi. Ha? Shashlik yeyman. Shashlik. O, ana man yeb ko'r qani. Yo'q, man dubbasidan yemayman, go'shidan yeyman. Ana go'shtdan bo'lmasa ko'r. Sadaqa qiling, sadaqa radi baloni qaytaradi. Ey, kreditlaringiz bu. Ha. Sababli, sababli. Man tamom darvozaga yozib qo'yinglar hayvon bo'ldi man. Hamkasblar gruppasiga yozaman, tamom hech kim kirmaydi bu yoqqa. Rahmat tushunganingiz uchun. Ah, qo'shni, kredit tugamadimi hali? Ha, sekin sekinda endi. Ha, erta to'yga o'ting. Ash ketmaz berib turing, qovurlar kerak bo'lib. Yashashni o'zgartiring, unaqa yashab bo'lmaydi. Uka, uydamisan? Ya ha, opa, keling. 1-2 hafta jiyaning sizlar bilan turib tursin. Yo, opa, bizdan sharoitni bilasiz o'zingiz. Sharoitni bilganim uchun olib keldimda. Buni qara, semirib ketganini ozish kerak. Bor. Ha, ket jiyan. Ha, qo'shni. Eh, qo'shni. To'yga ozgina yetmadi, kredit oldik-da. Ужин ga nima ovqat qilamiz? Uyda hech narsa qolmabdi. Xavotir olma. Xotin, mana quyon ovlab keldim. Urra, go'sht yeymiz, baxtli kunlarimiz keldi. Man kelib siqa. Uka, uydamisizlar? Ayajon, meni olib keting, oriqlab ketdim.